Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang va albatta like tugmachasini bosib, marhamat tomosha qiling. Super kontrakt uchun ariza topshirishning so'nggi kuni 1-oktyabr etib belgilandi. Super kontrakt bo'yicha o'qishga qabul qilish uchun ariza topshirishning so'nggi muddati 1-oktyabr etib belgilandi. Bu haqida Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi axborot xizmati xabar berdi. Kirish imtihonlari natijalariga ko'ra, tabaqalashtirilgan to'lov kontrakt asosida o'qish istagida bo'lgan abituriyentlardan joriy yilning 1-oktyabriga qadar tegishli oliy ta'lim muassasalari qabul komissiyalariga ariza topshirishlari mumkin. Manba: kun.uz. Videomiz sizga foydali bo'lgan bo'lsa, like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.